sbirda joylashgan yashashga tayyor hamma mebel texnikalari bilan sotilayotgan uyimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz uyimiz to'rt qavatli uyni 2 qavatida joylashgan 3 xona 115 kvadrat metrdan iborat hozir man sizlarga kiraverishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman bu yoqda kiraverish входной eshigimiz joylashgan uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizga mebel yasattirilgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni, faqat koridor orqali kiriladi kirishimiz bilan o'ng tomonimizga ham shunaqa chiroyli всройный mebel yasattirilgan uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda спальняmiz joylashgan uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan devorlarimizga sifatli aboylar yopishtirilgan bu xonamizda ham shunaqa chiroyli mebellarni ko'rishinglar mumkin uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminatsiya санузел bo'lsa kafel ishlatilgan uyimizda gaz svet suv kanalizatsiya internet кабелniy televideniya hamma sharoitlari bor uyimizni hamma xonalariga sifatli romlar sifatli romlar bilan birgalikda xavfsizlik panjaralari ham o'rnatilgan bu yoqda общий санузел joylashgan bu санузелmizga sifatli сaнузел jihozlari o'rnatilgan bu yoqda душевая kabinkagacha o'rnatilgan bu yoqda bo'lsa roditelsкая спальняmiz joylashgan uyimizni faqat mana shu seyfini o'zi olib chiqib ketiladi bu mebellarimiz bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa mana shu uyimizni o'zida qoladi bu xonamizni o'zini bu yoqda saнузелi bor bu sanuelimizda ham dushevay kabinkani ko'rishinglar mumkin uyimiz shunaqa tayyor gilamlar pardalar va mebellar bilan jihozlangan uyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa zalimiz joylashgan zalimizda shunaqa chiroyli диванная zona qilib qo'yilgan uyimizni hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan ko'proq бежевый ranglar ishlatilgan bu yoqda bo'lsa oshxonamizda joylashgan mana shunaqa chiroyli stol stul, stul zona qilib qo'yilgan bu yoqda xolodiлnik va kir moshinani ko'rishingiz mumkin oshxonamizni o'zida bu yoqda ovqat tayyorlangan taqdirda mana shu stol stulimizni o'zida oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan Oshxonamizni ham ko'rib turganingizdek, tayyor mebel texnikalar bilan jihozlangan Juda ham fayzli xonadon hozir endi man sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ko'rsatib o'taman mahallamizni ko'rinishi mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla atrofda maktab bog'cha bozorcha supermarket hamma sharoitlari bor shundoq японский посольство yonida joylashgan bu joyimizni o'zini zeленый zonalari bolalar uchun maydonchalari va avtoturargohlarini ham ko'rishingiz mumkin uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi uyimiz yoqqan bo'lsa layk like, bosinglar Shaharning markazidan uy qidirgan do'stinglarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar